بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آيه روزاسنة تتماقنا بزدرگا فرض کرگن. الله تعالى حمد و سنالر بولسن. رمضان آیه کچلرنه بیدار اتقازماقنه بزدرگه سنت کرگن رسول اکرم محمد مصطفیه صلوات و سلاملر بولسن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا و ان شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتک یا ارحم الراحمین. الله سبحانه و تعالی بیوک رمضان آیه‌نین کندوزلرده tutayotgan ro'zalarimizni dargohida qabul aylasin. Bu ro'zalardan shariatda ko'zlangan maqsadlarni barchalari bizga hosil bo'lishini nasib etsin. Gunohlarimizni kechirilishini, oxiratda ushbu tutgan ro'zalarimiz barchamizga shafoatchi bo'lib, qo'limizdan yetaklab jannatga olib kiritishini nasib etsin. Shuningdek, bu buyuk oyni kechalarida bedor bo'lib taroveh namozida Allohning kalomi Qur'onni xatm qilmoqdamiz. Bu bedorligimizni, bu tarovehimizni, bu xatmlarimizni ham dargohida qabul aylasin. Ajrini, savobini ko'paytirib bersin. Qur'oni Karimni bu dunyoda barchamizga hidoyatchi, oxiratda shafoatchi bo'lishini nasib etsin. Shu bilan birga azizlar, roza oyi, Qur'on oyi bo'lgan Ramazon ma'rifat, ilm oyi ham hisoblanadi. Ana shu ma'noda bu ma'rifiy suhbatlarni o'tkazishimizda inshaalloh Ramazonning sharofatidan, barakotidan, hasanotlaridan umidlarimiz nihoyatda katta. Bu yilgi turkum suhbatlarimizning nomi Allohning zikri ila qalblar orom topur degan shior ostida bo'lmoqda. Haqiqatan Allohni zikriga sazovor bo'lish banda uchun buyuk baxtdir, ulkan sharafdir. Yaratgan zotni zikr qilish baxti eng yuksak darajadagi baxt hisoblanadi. Avvalgi suhbatlarimizda aytib o'tdik, bizi shariatimizda joriy qilingan barcha ibodatlar Allohning zikri uchundir. Tutayotgan ro'zamiz Allohning zikri uchun. O'qiyotgan namozimiz Allohning zikri uchun. Alloh taolo Qur'oni Karimni o'zida aqimis solata lizikri degan. Namozni mani zikrim uchun qoyim qilgan. Lekin farz, vojib, sunnat ibodatlarni o'rniga qo'yib bo'lgandan keyin yana ham Allohga yaqin bo'lish, yana ham buyuk sharaflarga erishish, o'zini shaxsiy hislarini ziyoda bo'lishini istagan insonlar nafl, ziyoda zikrlarni qilib o'zlariga sharaf, xayr, baraka, Allohga yaqin bo'lish demak ishlarini yuzaga chiqarish uchun mana shu nafl zikrlarni qilishni yo'lga qo'yishadi. Ana o'sha zikrlardan anchasini gapirib o'tdik. Xususan kecha aytgan suhbatimizda bomdod namozidan keyin istig'forni ma'lum sig'asini 100 marta aytish, tahlilni, ya'ni la ilaha illallohni 100 marta aytish, undan keyin Rasul akram alayhissalotu vassalomga namozda o'qiladigan salovatni 100 marta o'qish va ixlos surasini 100 marta o'qishni naqshbandiya tariqatida istagan kishilarga Rasul akram alayhissalotu vassalomning hadislari asosida taklif qilinganligini aytib o'tdik. Ana o'sha zikrlarni qilib bo'lgandan keyin yana qilinadigan ish Yasin surasini tilovat qilish. Yasin surasi juda buyuk sura hisoblanadi. Ana o'sha surani niyat bilan bomdoddan keyingi zikrlardan so'ng qiroat qilgan inson juda katta ajr savobga ega bo'ladi. Allohning buyuk zikrini o'rinlatgan bo'ladi va Alloh subhanahu va taologa yaqinlashish, qurbat hosil qilishga sazovor bo'ladi.
Rasul akram aleyhissalatu vesselam Yasin suresinin fazli doğrusunda bir kança hadislerini etkenler. Cümleden her bir narsanın kalbi boladı. Kur'an'ın kalbi Yasin'dir degenler. Başka bir hadiste ziyade kılıp, ben bu surenin ümmetimden her bir kişinin kalbide buluşunu ister idim degenler. Ana oşun için bana şu hadisini dalil kılıp, maşayihlerimiz, Hoca Bahavad'ın Nakşiban, başkalar, özleri hem Hüttü Resulullah'ın etkeni de kılıp okuyorlar, özlerinin şagirdleri hem şunu okuşunu tavsiye kılıyorlar, bu maşı tarikatını virtleri katarıyor, vazifeleri katarıyor, kirip kılıyor. Yasin suresi de büyük manalar özünün ifadesini topken, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın ağır halde kalgerleri de kuturup çıkıp yetişleri, müşriklerini nimesiden, ondan keyin ötken ümmetlerinin kıssaları ve cüde kub büyük manalarını özü de mücessem kigen, nime? Ayetler kigen. Bunu okuş, bunu esleş, bunu zikir kırışını özü insanga fazıl, ziyadelik, hayır berekege sebep buladı. Bundan bir neyse 20-25 varınki 30 yıllar aldın, bence bir kitap sağa kılıçtı, çetellik ulamalar. Kitabın namı Bayyinatu Kalbul Kur'an. Kur'an'ın kalbi bulgan Yasin doğrusundaki bayanatlar degen, bütte başlı kitap. Yasin suresi hakkıda, faziletleri hakkıda, manaları hakkıda, ayetleri hakkıda. Katta yine kitap. Ana ahli salih insanlar hammasi şu surani okup barakatından umudvar bo'lib yurgan, bizde ham şu. Hamma okuşunu joriy qilgan. Hozir şunu qilayotganlar ko'p. Avvallari haftiyak degan kitob bo'lardi. Haftiyak degani 7dan 1 degani. Qur'oni Karimni 7dan 1ini alohida haftiyak nomi bilan chop qilinar edi. Qur'onni hammasini o'qishga imkoni yo'q. Azra narsa bilan kifoyadanlarganga ana ham arzon tushadi, ham qulay va shunda o'sha ma'lum suralardan keyin mana shunaqa o'qib yuradigan vazifa suralarini yig'ib qo'yilgan edi. Fath surasi bor edi, Yosin surasi bor edi, Taborak surasi kelib, hammasini bitta kichkina kitobcha qilib qo'ygan. Uni oti Haftiyak, 7dan 1. Qur'onni 7dan 1. Ana avom xalq ko'pchilik katta Qur'onni ko'tarib yurmasdan shuni olib o'qishardi, shunda Yasin albatta bo'lar edi. Chunki hammani nima vazifasi sifatida qilingan. Masjidlarda ham hozir ham hammasini o'qimasa ham Yasindan Bamdoddan keyingi qiroatga Yasinni ba'zi bir oyatlarini o'qiladi. Ana shuni barakotidan, yaxshiligidan, haligi insonlarga keladigan Alloh taoloning fazli karamidan umidvorlik ma'nosida bo'ladi. Ana shuni istagan insonlar yaxshilab, ixlos bilan kechaga aytilgan qoidalarga rioya qilib, ya'ni tahorat bilan qiblaga qarab o'tirib, ixlos bilan o'qisa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Ba'zi bir odamlarimizni o'qish imkonlari yo'g'on bo'lishi mumkin. Masalan, arabcha harfni bilishmaydi, o'qishga yoshlari katta bo'lib qoldi. Ularni nima qilamiz? Agar o'shilarni ichida ham xohlaydigan bo'lsa, ana ovoz yozuvlarini qo'yib bir marta eshitib qo'ysin. Hozir alhamdulillah ham yo'qda bor. Hatto tarjimalari bilan chiqarilgan. Bir oyat o'qiladi, keyin tarjimasi o'qiladi, yana ikkinchi oyat o'qiladi, yana tarjimasi o'qiladi. Shuni demak tayyorlashib qo'ysin. Har kuni o'sha virtni vaqti kelganda tugmachani bosiladi, o'qib eshitib oxiriga duoni qiladi. Ana fazil, ana karam. Ana hayır, ana Allah Teala'ya kurban. Hazır elhamdülillah şu yaşı keksa bugün adamlarımız cüda rağbetleri yakşı. Bence bazı birileri kelip ayetti, ayetiş yaptı. Biz deydi, özümüz katta olup kaldık. Ana o kompüteri, bu dene nesillerini önce düşünmeyemiz. Lekin oğlularımızga ayetti, tayarlatı aldık. Kompüteri aldırganımız. Şu tükmeçelerini ikide üçtesini bassak, sizlerini saytiler açıladığını kuvaganımız deydi. Unda savol javoblar bo'limi bor deydi. Shuni avvali o'qib o'tirib biz rasamaza bo'lar ekan deyishyapti. Demak, qissa bo'lar ekan. Shoxonaga chiqib nard o'ynagan, oshiq o'ynagan,
karta o'ynagandan ko'ra Allohning kalomini eshitib, boshqalarga yaxshi bir o'ziga savob olsa, boshqalarga savob olsa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Birovlarning g'iybatini qilgandan ko'ra, boshqadan ko'ra juda go'zal bir ish bo'ladi. Ana aytaylik, Yosin surasini ham ixlos bilan o'qib katta savob, ajr, barakalarga hosil bo'ldi. Undan keyin kechagi aytganimizdek o'sha zikr quyosh chiqquncha davom etishi kerak. Quyosh chiqishi bilan salotu shuruq degan namozni o'qiladi. Bu namoz ham Rasuli akram alayhisolatu vasallam o'zlari nafil ibodat sifatida o'qib yurgan namoz. Shuruq degani quyosh chiqishi degani. Quyosh chiqib, ko'tarilib, namoz o'qiydigan vaqt kirganda ana 2 rakat salotu shuruqni quyosh chiqish namozini o'qilsa juda katta ajr bo'ladi. Savob bo'ladi. Gunohlarning mag'firat qilinishiga sabab bo'ladi. Buni yaxshi eslab olishimiz kerak. Undan keyin vaqt o'tib, choshgoh vaqti kelganda choshgoh namozi bor. Duha namozi deyiladi. Kun bir oz qiziganda ancha ko'tarilib, hozir bizda choshgoh degan vaqti o'zi ma'lum vaqt. Ana o'sha vaqtda ham 2 rakat namoz bor. Agar shu namozni doim o'qib yursa inson juda katta fazlga ega bo'ladi. O'qimaganlarga ma'lumot yo'q. Fazlga ega bo'laman deganlar o'qisa haqiqatan katta fazlga ega bo'ladi. Chunki Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari o'qiganlar, sahobalari o'qigan, azizlarimiz hammasi o'qigan va hadisi sharifda aytiladiki, kim 2 rakat duha namozini bardavom o'qib yursa, unga ham haj ham umrani to'liq savobi bo'ladi. To'liq, to'liq, to'liq deyilgan. Ya'ni niyat buyukligi shunda. Uyda o'tirib 2 namoz o'qib qo'ysa, 2 rakat namoz o'qib qo'ysa niyat bilan, shuni bardavom bo'lsa, ham hajni savobi, ham umrani savobi. Bunga qiziqqanlar marhamat qilishga qilmoqda bundan keyin ham bo'ladi. Ana o'shunday qilib, keyin borib-borib yana shu kundalik vazifalar doirasida asr namozidan keyin Naba surasi, Amma surasini o'qish, bizda Amma surasi deymiz. Amma yatasaalun deb boshlanganligi uchun shu ham vazifa qilingan. Bu sura ham buyuk sura. U surada insonni doim esda tutishi lozim bo'lgan haqiqatlar zikr qilingan, qiyomat kunini sifatlari zikr qilingan. Ana o'sha oxirlab borayotgan kunni oxirlab borayotgan vaqtida ana o'sha qiyomatni eslash, o'sha suradagi hodisalarni eslash insonni juda katta bir nima xayriga, barakasiga, yaxshiligiga, qalbini poklanishiga sabab bo'ladi. Bu surai sharifani nima uchun aynan asr namozidan o'qish keyin o'qishni mashoyixlarimiz taklif qilishdi-ekin, hujjati qani-ekin deb ko'p avora bo'ldik. Men o'zim juda ko'p izlab birorta hadis topolmadim. Keyin domlalardan iltimos qildim, sizlar ham qaralaring deb. Ba'zi bir tafsirlarda shunaqa u bo'ladi, bu bo'ladi degan Amma surasini o'qsa katta-katta va'dalar bor ekan. Lekin surishtirib ko'rilsa, ular hadis degan narsani muhaddislar aytmagan. Demak, ba'zi bir odamlardan eshitilgan gaplarni hadis deb qo'yilgan asosi yo'q. Shuning uchun uni qabul qilib, misol uchun men sizlarga manaqa gap bor ekan deyishga haqqim yo'q. Shuning uchun maslahat qilib, domlalar bilan hammasini ko'rdik-da, haqiqatan bu yaramaydi, bularni haqqa ayta olmaymiz. Aytadigan gapimiz shuki, o'sha ulug' zotlar shu suradagi ma'nolar odamlarni esida turishi kerak. Shuning uchun asrdan keyin o'qishib borsin, shu yaxshi bo'ladi. Biz ham o'qib turibmiz deb tavsiya qilishgan. Hadis yo'q. Hadis yo'q. Mana shu gap. Ana undan keyin, shu asrdan keyin quyosh botish paytida juda ham demak fazilatli vaqt bo'ladi. Istig'forni, astag'firullohni ko'proq aytib yursa yaxshi bo'ladi. Vaqt kirib shom namozi o'qilgandan keyin, shom namozini o'qib bo'lgandan keyin xufton namozi kirguncha vaqt eng fazilatli vaqtlardan hisoblanadi. Undagi duo, zikr, namoz, boshqa narsalarning ajri savobi kundalik ma'noda.
juda katta yuqori darajada ko'paytirib beriladi. Ana shu paytda Rasul akram alayhisalotu vasallam o'zlari 2 rakatdan 6 rakatgacha nafl namozi o'qiganlar va bu namozini avvobin namozi deb ataganlar va o'shunaqa qurbatni xohlaydigan, ajrni ko'p olishni xohlaydiganlarga targ'ib ham qilganlar. Ana o'sha narsa bor narsa. Hozir bizda Tuhfai Rasul degan namoz demak odat bo'lib qolgan. O'sha shomdan keyin 2 rakat namoz o'qib, buni Tuhfai Rasul deyishadi. Albatta o'sha namozni o'qib, sunnatini o'qib salom bergandan keyin turib o'qishga harakat qilishadi. Bu odat bo'lib qolgan narsa. Aslida haligi gap. Shom bilan xuftonni orasida qachon bo'lsa ham o'qisa bo'ldi. Albatta bir muddatda o'qish shart emas. Tuhfai Rasul degan gap hadislarda ulamolarning kattalarini gapida yo'q. Domlalarimizdan ikkitalari bel bog'lab juda katta bir maqola yozishibdi shu to'g'risida. O keyin kelib Hindistondagi ba'zi bir ulamolarni yozgan gaplarini ichida bor ekan. Bor ekan. Lekin haligi hadis ma'nosida boshqasida yo'q. Kim g'ayrat qilsa, himmat qilsa, ana shom bilan xuftonni orasida avvobin namozi deb kelgan hadisda kelgan namozni 2 rakatmi, 4 rakatmi, 6 rakatmi o'qib qo'ysa, orqasidan duo qilsa, nihoyatda yaxshi ish bo'ladi. Bu xohlaganlar uchun ajr olaman, savob olaman, ruhim baquvvat bo'lsin, Allohga yaqin bo'lay degan imkoni borlar uchun tavsiya qilingan. Alloh subhanahu va taolo kundalik buyruqlarni, hozirgina aytib o'tirgan ibodatlarni ixlos bilan qilishimizda o'zi yordamchi bo'lsin, ajrini, savobini ko'paytirib bersin, qalbimizni poklanishiga sababchi qilsin, qalbimizda Allohning muhabbatidan boshqa muhabbatga joy qolmaydigan darajaga erishishimizda o'zi yordamchi bo'lsin, barcha ishlarimizni o'ngidan keltirsin, oson bo'lsin, adashishdan, toyilishdan, zalolatga ketishdan Alloh o'zi asrasin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. برحمتك يا أرحم الراحمين.